Mana bu помещение nima deyapti? Yoqyaptimi? Mirzo Ulug'bek rayonida biza. Hurmatli obunachilar, mehmonlar, do'stlar, biza katta yo'lni bo'yida biza. Mirzo Ulug'bek rayon, Feruza mavzesi. Ориентир женская гинекология, Ekobozor yoki точный ориентир kafe Sagdiana. Mana bu yerda kechki payt gavjum joy bo'lib ketadi. Sababi ночной клуб, игровой. Hamma dotachilar mana shu yerda yig'ilib gavjum bo'lib dotani boblashadi. A biza esa 54 kvadratli joyimizni sotuvga chiqaryapmiz. 54 kvadratli joyimiz зеркальный планировка, birinchi этаж, торец da joylashib, mana bunaqa зеленый zonaga ega joy. Bu yerda ham зеленый joy, mana bu yerda ham зеленый joy, oldagida ham зеленый joy bor. Ikkita выход li. Ana endi ichkarisini bitta sizlarga ko'rsatdik. Hozirgi kunda arendada bu joyimiz. Agar пассивный daromad olmoqchi bo'lsangiz, mana shu joyni sotib olib, даже yuritsangiz ham bo'ladi. Mana bu yerdan narigi tarafga chiqasizlar, konditsioneri bor, выход отдельный. Mana bu yerda санузел ga joy bor. Точнее, санузел li joy. Xullas, narximizni 77 ming deb qo'yyapmiz. Agar kimga mana shu joy ma'qul bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda 650 dollar arendaga to'lov qilishyapti. Kimga yoqqan bo'lsa, layk bosinglar. Sizlar bilan Moskva Figor edi. Biz sizlar bilan xayrlashib qolamiz.